eritmalar qirq birinchi test o'zbekcha to'plamda o'ttiz to'qqizinchi test ruscha to'plamda oltmish uch u olti gramm misiki yadid uch yuz oltmish millilitr natriy gidroksid eritmasida eritildi hosil bo'lgan eritmadagi ishqor massasi tuz massasidan uch marta kam bo'lsa dastlabki ishqor eritmasining konsentratsiyasini mol taqsim litrda hisoblang xo ho'p demak hosil bo'lgan eritmada ishqor ham bor ishqor massasi tuz massasidan uch marta kam deyapti demak ishqor ortiqcha bo'lgan natriy yodid mis yodid bilan natriy gidroksid to'liq reaksiyaga kirishgan va natriy gidroksid ortib ham qolgan natijada demak mis yodid plyus natriy gidroksid bu reaksiyadan hosil bo'ladi natriy yaodid ikki molekula va mis ikki gidroksidi mana shu reaksiya va natriy gidroksid ortiqcha ham shuqor ortiqcha demak tuz bu natriy yadid bo'ladi endi bizga berilgan dastlab mis yadidni massasi oltmish uchu olti gramm buni bo'lamiz mis yadidni malyar massasiga ya'ni molini topish uchun malyar massasi bu tuzni uch yuz o'n sakkiz demak 0,2 mol bo'ladi 0,2 mol 0,2 ikki molidan demak nol mol natriy odid chiqishi kerak chunki bir molidan 2 mol hosil bo'lyapti tenglama bo'yicha 0,2 ikki mol. moldan nol hosil bo'lishi kerak natriy odiddan endi natriy odidni massasini hisoblaymiz hosil bo'lgan tuzning massasi mana shu bo'ladi demak nol ko'paytirilgan natriy yodidni molar massasi bir yuz ellik bo'ladi bu buni massasi demak nol to'rtga ko'paytirsak oltmish gramm chiqadi oltmish gramm oltmish gram tuz bo'ldi endi bundan uch marta kam ishqor bor ya'ni yigirma gramm bu nol to'rt mol natriy yodidni hosil bo'lishi uchun natriy gidroksidda nol to'rt mol demak ishtirok etgan reaksiyada endi 20 gramm natriy gidroksidi yana ortib ham qolgan 20 grammni tuzni 3 ga bo'lib topib oldim chunki 3 marta kam deb aytayapti. endi buni bo'lamiz natriy gidrokini moyar massasi 40 gramm taqsim mol bu yerdan chiqadi 0.5 mol 0.5 mol reaksiyaga kirishgan 0.4 mol bilan dastlab hammasi 0.9 mol bo'lgan 0.9 mol natriy gidroksid bo'lgan dastlab bu 360 ml eritmani ichida ya'ni 0.36 ni ichida 0.9 mol modda 0.36 litrda bo'lyapti buni molar konsentratsiyasini topamiz demak 2.5 chiqar. 2.5 mol taqsim litr d variant